Assalomu alaykum, Nechking obunachilari. Mana navbatdagi obyekt. Xudoga Yo'q, shukur. man gapirgandan keyin gapir. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Navbatdagi ishimizni bitirdik. Tog'a, ma'qul keldimi ishlarimiz? Xudoga shukur, mana ma'qul keldi. Mana chiroyli ekan, qo'llari gul ekan, mana chiroyli qilishib, yaxshilab qilishib berdi. Mana Xudoga ming qatla shukur, umrlari uzun, rizqlari ulug' bo'lsin. Amin. Amin. Parvardigor Xudovando ekan, to'ylarni qilaylik, yaxshilik kunlar bo'lsin, Parvardigor. Qo'llari yengil bolalar ekan, ishlari yaxshi, tekis ekan. Mana arzon, baholari ham arzon ekan, unaqa qimmat emas. Boshqa joylarga qaraganda arzon ekan, materiallari ham yaxshi ekan. Xudovando ekan, umrlari uzun bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Mana shu usta bolalarni Parvardigor Xudovando ekan, kimda kim shu bolalarni nima qilib, havas qilib qilaman, qildiraman desa, qildirsin, ammo yaxshi ekan ishlari. Mana man xursand bo'ldim, uzoqqa cho'zishmadi. 1 kun, 2 kunda chiroyli qilishib, aytganimdan ham ziyoda qilishib berdi. Omin, Allohu akbar, umrlari uzun bo'lsin. Rahmat, tog'a, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarga xizmat qilsin.